San qayerga ketyapsan? To'yga, aka. Bunga hech gap yo'q, kir uyga. Ona. Borsin. To'yga balo bormi sanga? Erta erga tegsa daydi kelin bo'ladi. Ovqatni o'choqqa qil, shirin bo'ladi. Ona. Akillatma shuni, o'choqda desa o'choqda qil. Haqiqatdan ham o'choqda ovqat zo'rda. Aka, ovqat tayyor. Ha, o'zlaringiz yeyaveringlar, man sinfdoshlar bilan o'tirish bor kafega. Ona, o'ldiraman buni. Ha, bo'pti, shu tentakka bahs kelma. Keldik ana. Aka, 30 ming berib turing. Man 15 ming so'm ko'p pul ishlatishga yurganman. Tushundingmi? Erta erga tegishing bor. Restoranlarga ham kirma. Aka, taksiga edi. He, bo'ladi mana shu ham. Turay, ovqat qil. Soat 1:30dami, aka? Oshqozonimga 1:30 desam qorin to'yib qoladimi? Erinma, erta erga tekkan payting, xohlagan payt ovqat qilib berishing kerak. Aka, ovqatingiz tayyor. Qo'y, qo'y, ertalab yeyman. Maqsad joyimga yotishmidi? Bir o'choqda bo'lmasa ham bir gazda ovqat qilib qo'y. Ovqat qilgim kelmayapti, доставка qilaylik. Bo'pti. Dadasi, aylanishga chiqaylik. Bo'pti, yur. Mana O'zbekistondagi eng premium tabiat zo'r joyda dam olamiz. Man ko'chaga chiqaman desam, ruxsat bermaydi. Xotinchasini eng zo'r joylarga olib keladi. Hozir uraman. Ey, bu yoqqa kel. Bu Zafaron Zomundagi eng zo'r dam olish maskani, restoran ham ichida. Ona, qarang, uyga tovuq go'sht ko'tarib kelmaydi. Xotini bilan steyk yeb o'tiribdi. Dadasi, qarindoshimiz to'y qilyapti ekan, o'shanga boray. Bor, bor, bor. Bizni hech qayerga qo'ymasdingiz-ku, gapingiz o'tmayaptimi? Sher edingiz-ku, bir bo'kirib beringchi. Qani, qani? Miau. Men arslonman, sen sher bo'lsang arslon. Bosib bosib yenglar завтрак ni. Xotin, ko'zingga nima yoqsa olur, hammasini men o'zim to'layman. Ha? Завтрак ichigaligini aytmang, bo'lsa bir фура narsa olib chiqadi bular. Ha, men ham aytmayman, garang emasman. Sizlar ham o'zingizga narsa olmaysizlarmi? Hech narsa yemaymiz biza. Yo, nimaga? Baribir ular 4 kishi narsa ko'tarib keladi. Adasi, qarang, kichkinagina narsa olib keldim. Mevalar qo'limga sig'madi. 4 kishilik deding, qara, bu 8 kishilik ovqat olib kelibdi ular. Ular bittasini yuvorish kerak ekanda. Dadasi, zafaron choylar, tuzlarni olaylik, ming tortga tog'ot yeyishadi. Bular ham ichida bo'lsa kerak. Xotin, bu zafaronni nimaga olding? Buni отдельно to'lovi bor. Ketishda bundan ham olib ketamiz. Ey xudojon, bularga ichiga desang stol ham ko'tarib ketadi. Shampunni oldim, xalatni oldim, idishni oldim, tapchikani oldim yana. Rakvinani ham yechib ol. Olsak bo'ladimi? Ol, ol. Va kelin qani? Ya rakvinani yech desam, uni yechib yotibdi. Sindirdi u rakvinani. Mana. O'la.